Assalomu alaykum. Qadrli obunachilarimiz, uzoq va yaqindan tomosha qiladigan ashaddiy muxlislar. Mana bugun xudo xolosa Toshkent Shura bozoriga keldik. Mana otlarimiz sotiladigan uloqcha otlarimiz. Bugun sizlarga uloqcha otlardan video tayyorlaymiz. Narxiga kelsak, 5000 dollarga narxlanyapti. Yosh necha yashar buni? Yoshi. 4 yashar. 5. Ulog'i. Ulog'i bor-a buni? Ulog'i yo'q-a? Ulog'i yo'q ekan. Ulog'i Namaz. Kupkarga kirmagan ha? Hal kupkarga kirmagan ekan. Bo'lish qanchaga deyapsiz? Bo'lishini qanchaga deyapsiz? Kelishilgan narx. Na. 4000 laga berasiz. 4000 dollarlarga berar ekan mana yaxshi. Toy. 4 yashardik. Chiroyli mana. Telefon raqamlarini olib beramiz. Agar xohlovchilar bo'lsa. Telefon raqamingiz necha? 90. 90lik? 991. 991? 3930. 3932. Ismingiz? Shukur. Shukur aka. Shukur akaga telefon qilib so'rarasiz, mana yaxshi to'ylari olamiz deb qidirib yurganlar bo'lsa, sizlarga taklif etamiz yoki telefon qilib ham so'rarasiz. Yaxshi to'y ekan. Yana boshqalarini ham ko'raveramiz. Mana qadrli obunachilarimiz, ikkinchi otimiz. Yosh nechida buni? 3 yasharlik toyimiz. Narx qanchaga so'ralyapti buni? 30 million so'mga narxlanyapti ekan. Agar oluvchilar bo'lsa, Toshkent Shura bozoriga kelib turib, so'rarasizlar. Bo'lish qanchaga deyapsiz aka? Kelishamiz, kami bor. Telefon raqamingiz nechi? Aytsangiz. 93 563 63. Так, 93lik 500 504 63 63 ha? 63 63 raqamdan telefon qilib turib, akamizdan so'rayapsiz mana. 4 yasharlik, 3 yasharlik to'y ekan. Agar oluvchilar bo'lsa, bemalol kelib yoki telefon qilib turib, akalarimizdan so'rayapsiz mana. Yaxshi narxlarda. Toshkent Shura ot bozoridan mana. Zo'r otlar tushgan mana. Xudo xolosa bugun sizlarga narxlarini ko'rsatib o'ramiz. Mana yana 3-chi otimiz. Qanchaga narxlanyapti bu? Narxi 5000 dollarga narxlanyapti ekan mana. Yoshi necha yashar buni? 7 yashar. Ulog'i bormi? Mana ulog'i bor ekan deyapti mana. Yaxshi otimiz 7 yasharlik 5000 dollarga narxlanyapti. Agar oluvchilar bo'lsa so'rarasiz telefon qilib turib. Telefon raqamlari bormi? 99lik. Nechilik? 99. Ayting. 484. 9689 raqamlari telefon qilib turib so'rayapsiz mana. Yaxshi to'y. Oluvchilar bo'lsa, akalarimizdan telefon qilib so'rayapsiz. Mana do'stlar, fuling otlarimizdan 25 ming so'm narxlanyapti. 4 yoshli fuling otlarimizdan mana. So'rayaptimi? Yo'q, hali. Bo'lish qanchalarga deyamiz yaxshi. To'g'ri kelsa. Ha? Telefon raqamlarini aytib yuboring. Telefon so'rayveradi agar olishlar bo'lsa. 97lik? 744. 0747. Ismingiz? Kim? Sodiq. Sodiq aka telefon qilib turib so'rayverasiz mana. Yaxshi pulning otchalaridan bu. Oluvchilar bo'lsa, qiziquvchilar bo'lsa telefon qilaverasiz. Do'stlar, mana yana yaxshi to'ylarimiz. Narx qanchadan bo'lyapti bu to'ylarni, aka? 3000. 3000dan. Yoshi necha yashar bular? 7 yashar. 7 yasharlik, ha? 7 yasharlik mana otlarimiz desagan bular. 3000 dollardan narxlanyapti ekan. Agar oluvchilar bo'lsa, boya aytganda telefon raqamlarini olib beramiz. Bozorda oluvchilar so'rayaptimi bular? Qanchagacha so'rayapti? 2000 ga so'rayapti. 2000 ga so'rayapti. Telefon raqamingizni berasizmi? 93lik. 93lik? 172. 172? 6112. 6112. Ismingiz? Murod. Murod akaga telefon qilib, mana shu otlarimizni so'rayverasiz, mana akamizni o'zlari qiziquvchilar bo'lsa telefon qilib, keyin layklarni bosishni unutmangizlar. Iloji boricha polisiya qilib, ko'proq guruhlarga tarqatib yuborsalar, bundan ham yaxshi bo'ladi. Mana bu ham 2,5 mingga narxlanyapti shu Murod akani o'ziniki bu ham. Telefon qilib turib so'rayverasiz. Yoshi 5 yasharlik ekan. Mana yana yaxshi otimiz. Qancha narxlanyapti aka bu? Qanchaga narxlayapsiz? 20 ming.
Neçə yaşarlıq? 3 yaş. 3 yaş, ha? 3 yaşarlıq, ha? Əgər alıçılar olsa, oxuçılar olsa, telefon qıb. Soru orası yaxşı nəqlərdir. Zat xanaqa bu, nə ki? Zatın bilməyəsə. Telefon rəqəmimiz neçə? Toshkent Shora bozoriga kelib turib, so'ra olasiz mana. Yaxshi otlarimiz tushgan. Oluvchilar bo'lsa, telefon so'ra olasiz. O mana tuyalarimiz ham tushibdi, narxini bilamiz hozir. Yaxshi tuya, nor tuya. Aka bu narx qancha ekan tuyalaringizda? 16. Yosh necha yoshlik bu? 16 qancha dedingiz pulni? 16 million. 16 milyon sumga narxlanyapti mana. Yaxshi, nortiya. Aka, telefon raqamingizni aytib qo'ying, mana nima bo'lsa, telefon qiling, olib ketaveramiz, uylaringizga kelib turib.